Assalomu alaykum hurmatli Vatandosh kanali obunachilari, kanalimizda mehmonlar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Beshariq tumani Vatan qishlog'ida joylashgan Beshariq chorva bozoridan video syomka jarayonlarini olib boryapmiz. Hozirgi videomiz novoslar narxlari haqida bo'ladi. Videomizni boshida bir donadan like tayyorlaymiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar like tugmasining yonida obuna tugmasi bor. Qora tugma turadi. Podpisatsiya yoki obuna 85% odam obuna bo'lmasdan ko'ryapti. Bizga obuna bo'lib qo'yishni tavsiya qilamiz. Biz joylagan videolar sizlarga yetib boradi. Birinchilardan bu. Nech pul ekan bu? Olmang, charchamak. 11 kam bormi? 11 kami bor deyapti. Mana shu 11 million 200 ming so'm bo'ldi. Qaranglar, novoscha. Ish ketyapti. Bo'ylari 95 sm atrofida. Bunisi nech pul ekan aka? 9 million 100 ming qilishdi. 9 million 100 ming so'm so'rabdi. Berilgani yo'q. Bo'ylari 85 atrofidagi novoschamiz. Buni nech pul so'radi bozor? Bunisini 9 so'radi, qaranglar. Holatlari yaxshi. Buni ham bo'yi 85 atrofida. Bunisini 9 million 100 ming, bunisini 9 million so'm so'rayapti ekan. O'tga kirganmi bu? O'tga kirgan. Holatlari yaxshi. Nomer qo'yamizmi? 90chilik 730 82 40. 82 40. Akamizga bitta like bosib qo'yamiz. Bugun mayda bizov rosa kiribdi. Mana Qobil tomon mayda zaynlab qolib ketibdi. O'zi yaxshi charchamaydi. Sirovi bugun ha? Nech pul so'rayapti? Bularni bilan kelasiz. Qaysi moy kelasini, ha? 12 dan so'rayapti. Buni-chi? Ola parodani 13 so'rayapti ekan. Bo'ylari 95 dan jinni oshiqroq kelib qoladi. Moy kelasini nech puldan baho aytyapsiz? Qanchadan kam bor? Qaysini? Ekalasini. 13 dan kam. 13 dan kam bor. Bunisini? 14 dan kam. Bunisini 14 kami bor. Qaranglar. Holatlari yaxshi. Ayniqsa mana olasini sifati zo'r ekan. Mayda savdo bo'lyapti, savdo bo'layotgan joyini ham ko'rsatik. Dilshod aka, qaysi biri savdo bo'lyapti? Dilshod aka, qaysi savdo bo'lyapti? Manami? Qoracha. Narigi nech pul? Ekalasini 10 dan so'radi. Mana ekalasini. 21 bo'lsa beraman. 10 dan baho qilyapti ekan. 10,5 dan bo'lsa beralar ekan. Lekin sifati o'rtacharoq. Shuni orqalari o'rtacharoq ekan. 10 dan savdo bo'lyapti, 10,5 dan bo'lsa beraman deyapti. 12,5 dan deyapsiz kam bor. 12,5 dan kam nechtasi? 4ta. 4tasi bir joyga 12,5 dan kami bor. Sifatlari yaxshi bulardan. Vatan o'zi. Holatlari yaxshi. Sog'liklari yaxshi. Bir hafta garantiyasi bor sog'ligiga. Bir hafta sinov yegizib ko'rib olaverasizlar. Orqalari ham yaxshi. Aybi ozg'inligida ekan, qaranglar. Jinni yem yeb tursa, erta kunda o'zgarib qoladi. Bo'ylari 1 metrdan yuqori olaverasizlar. 1 metr plus. Bozor nech pul so'radi, tova? 42 million so'rayapti, 10 yarim. 4tasini bir joyga 42 so'rayapti, ustiga yurganga beriladi. Nomer aytib yuboring. 50lik. 50lik. 998 998 95 75. 95 75 kuchlar qaytarib turishini qarang. 10,5 dan olgan odam baraka topadi lekin. Pochtalaring berilar ekan. 10,5 dan savdo bo'lyapti, berilgani yo'q hozircha. Mayda lekin rosa ko'p kiribdi bugun bari. Mashta bittasi rosa savdosi qizg'in bo'lyapti. Ko'rsating. Mana savdosi qizg'in bo'layotgan joyda ko'rsatiga chek sharifga savdo bo'lyapti. Qaysi savdo bo'lyapti? Barakating bo'ldi, tamam. Ha, 22,5. Erkin aka qaysi biri mo'ykommi? Zo'r. 22,5 ikkalasi. Savdo bo'lyapti, berilgani yo'q. Bag'oq o'dada o'zimizdan Beshariq odami, Erkin aka bag'oq chek sharifga savdo bo'lyapti. 22,5 ga bitgani yo'q. Buni nech pul so'rayapti? Nima bo'ldi? 22,5 so'rayapti. Mana qarang. Zo'r ekan lekin mollari. Buni nech pul so'rayotganini bilmadik to'g'risi. Sekin kattalarga o'tib ketaveramiz. Mayda juda seroq. Yurib bo'lmaydi mayda bozorda. Qaysi savdo bo'lyapti o? Mana shu ekalasi. Mana ekalasimi? 24,5 qo'yapti. 24,5 so'rayapti ekan. Zo'r. Berilgani yo'q. 24,5 ga savdo bo'lib turibdi. Bo'ylari 1.5 ga borib qoladi.
Mana bitta shvet ham kiribdi, qarang, sifati zo'r ekan. Orqalari ham yaxshi. Jaz zo'rmasi o'rtacharoq ekan, lekin korpusi butun. Mana shvetdan necha so'rayapti aka? Buni qancha so'radi? Jupiga 27 so'rayapti ekan. Berilgani yo'q ekan. Jupiga 27 ta. Necha pul baho aytyapsizlar? 29. 29 baho aytilyapti. 27 ga berilgani yo'q, ha? Nomer qo'yamizmi aka? Bugun xudo xolos sotilib ketadi. Nomer qo'yilmas ekan, bugun sotilib ketar ekan. Sekin ichga kirib turamiz, bu qarang, sifati zo'ridan bor ekan maktabda. Boshqacha yo'q-a? Lek sak ko'rinami ekan? Mana. Og'ati zo'r. Bilmasam, nechmi so'rayapti buni aka? 16,5. Bozorda birinchi zo'ri-va, sifatda. 16,5. Kelgandan beri yopishyapti. Sher aka, savdo qilyapsizmi? Yaxshi mol ekan lekin. 16,5 ga berilgani yo'q. Necha pul bo'ldi novoschi aka? 13,7. 13,2 ekan, sifatini qarang, zo'r, shvet. 13 million 200 ming so'm bo'libdi, bo'ylari 95 sm atrofida, kallalari ham dumalog'idan ekan o'zi ham. Barakasini bersin, olganga ham, sotganga ham. Necha pulga chiqdi savdosi? 16 chiqyapti, berilgani yo'q. 16 ga chiqibdi savdosi, qaranglar. Shunaqa mollarga bugun bozorda ishqiboz ham yaxshi lekin. 16liklar tortyapti. Mana ularni so'raychi endi. Necha puldan ekan bular? Jupiga 35, kami bor. Yaxshi mollar, qaranglar. Korpuslari butun. Jupiga 35, kami bor. Qancha so'radi? 31. 15,5 dan 31 so'radi. Bo'ylari 1.5 pili solaverasizlar. 1.10 ga ham borib qolsa kerak. Mana o'siniki 1.10 ga boradi, buniki 1.5 olaverasizlar. Bizovcha hali 6 oy 5 oy. 5 oy 6 oylik buzoqchalar. Lekin boqsa bo'ladi degan. Nomer aytib boring. 93lik. 864 29 99 aloqaga chiqaverasizlar. Sog'liqlariga bir hafta garantiya berasiz. Yashirga javob yo'q. Yashirdan boshqa kasalligiga bir hafta garantiya berilaveradi. Qorni chiqmayapti-da. Lekin korpusi butun mol, ikkalasi. Bo'ylari 1.10 dan olaverasizlar. Holatlari yaxshi. Makkamda go'zalidan kiribdi. Bozordagi qonun qo'yiladi, loyiha qilishimiz kerak. Atrofimizdan kelgan boshqa tuman, boshqa viloyatlardan kelganlar Sifat zo'rdan. Bular necha puldan so'rayapti aka kattalarda? Hurmatli mehmonlar, agar atrofdan kelgan 19,5 dan kattalarda 19,5 dan qilyapti. Qaranglar, bo'ylari bo'ydor, 1.20 atrofida. Bo'yi novcha mol ekan, qarang. Aytda sifat kiribdi. Necha pul so'rayapti? 17 million. 17 million so'rayapti, berilgani yo'q. Oqbosh. Bu savdo bo'lgani yo'q, hozir 17 million so'rab ketgan. Hozir bu yerda boshqa mol savdo bo'lyapti ekan. Sifati zo'r. 17 so'radimi? Necha pul baho aytyapsizlar? Qancha baho aytyapsiz? 19 kami bor. 19 kami bor, 17 ga berilgani yo'q. Holatini qarang. Sifatlari yaxshi, bo'ylari 1.10 atrofida. Telefon nomer aytamizmi? Bugun xudo xolasa sotilib ketadi, nomer qo'yilmas ekan. Savdo bo'lyapti. Qaysi savdo bo'lyapti ekan? Qaysi biri savdo bo'lyapti aka? Necha pul? 17,5. Bu-chi shvet? Buni savdo qilingani yo'q, mana o'si 17,5 savdo bo'lyapti. Berilgani yo'q. Beshariq bozorida savdolar qizg'in. Sekin ichkariga kirib ketaveramiz. Bular necha puldan so'rayapti aka? Necha pul so'rayapti? 13,5 dan. Yaxshi, yengil ekan. Puli yengildan so'raganlarga. 14 dan bo'lsa berib yuboriladi, 13,5 dan qilinyapti ekan. Ikkovi ham buzoqcha. 14 dan bo'lsa berib yuboramiz deyapsiz. Bo'ylari ham bo'ydor. Mana uniki biri 10 kelsa, mana uniki jinni bormay qoladi.
Yeb ichishlariga garantiyasi bor ekan. Go'shtlar qaytarib turibdi. Puli yengilidan so'raganlarga. 14 dan bo'lsa berib yuboriladi. Dastavkasi aka. Dastavka yo'q. Mashina olib kelib, olib ketaverasizlar, ha? Nomer aytvoring aka. 94lik 632 14 15 aloqaga chiqaverasizlar. Holatlari yeb ichiga bir hafta garantiya bor, ha? Yeb ichishlariga bir hafta garantiyasi bor. Qaranglar. 13.5 dan qilyapti, berilgani yo'q. 14 dan bo'lsa beriladi. Bozoringiz bersan aka. Sen kattalarga o'tib ketaveramiz endi. Kel. Assalomu alaykum. 300 ming? 15 dan 300 ming. Yaxshi, 15 dan 300 ming so'm o'tib bering deyapti. Sher akam savdo qilyapti, berilgani yo'q. Sifatlari o'rtacha. Buni 2 million? Buni 2 million qilyapti. Sifati o'rtacharoq. Buni aka. Buni aka so'rayapti ekan. Berilgani yo'q. Sabr tepani molimi? Dehqonchilik, ha? Dehqonchilik. Nomerni ayting. 12 so'rayapti, berilgani yo'q. Dehqondan dehqonga kesilganlarga mana 94lik 773 23 89 ekan. 12 ustiga yursa beriladi, ha? Necha pul kami bor deyapsiz? 15 kam bor deyapsiz. 15 kami bor. Bo'ldi. Shved zo'r ekan, qaranglar. O'ta boshqachasidan. 21.5 so'rayapti, berilgani yo'q. 24 baho aytilyapti. 24 baho aytilyapti. Sifatini qarang. O'ta boshqachasidan, toza shved ekan. Oyoqlarni qarang, baquvvat. Tuyoqlari ham stakan tuyoq, boshqachasidan ekan. 1 yosh bo'ldimi aka? 8 oylik buzoqcha ekan. 21.5 ustiga qo'shsa beriladi. 24 kami bor. Sog'liqlarga bir hafta garantiya berasiz aka? 10 kunga garantiya beriladi. 10 kunga garantiya beriladi. Nomer aytvoring. 90lik 859 1848. Mana qarang. Ishqozdan aloqaga chiqaverasizlar. Toza shvedni zo'r ekan. Suyaklari butunidan. 16.5 so'rayapti mana olani. Berilgani yo'q. Bo'ylari yangi togi shved bilan teng. Bo'ylari shu 1.15 ga borib bormay qoladi. Endi zotli mollarni bir ko'rikchi. Oy. Greenfordlar zo'rlardan keladi, qaranglar. Ikkita. Qaltarashkalardan ekan. Orqalari o'ta butun. Korobkalar joyida. Yosh narsalar ekan. Necha pul ekanmi? Hormang, charchamayapsiz. 52 kam bor. 52 kam bor. Qancha so'radi bozor? 48. Bozor 48 so'radi. 52 kami bor. Bo'ylari 1.15 pulga so'radasizlar. Ikkalasining ham sifati joyida. Mana qarang. Ayniqsa mana shu orqasi o'ta butun ekan. Shohlisini. Jupiga 48 so'radi, berilgani yo'q. Telefon nomer qo'yamizmi? To'g'ri. Aytingchi nomer. 97lik 97lik 535 535 17 17 06. 06 aloqaga chiqasiz. Bormi shunaqasi yana mana shu ikkalasi xolos. Mana shu ikkita qoluvdi. Mana shu ikkita qolgan xolos. 4 ta ikkitani sotganmiz. Xudo xolasa sotilmasa aloqaga chiqarsa sotilib ketsa, keyingi safar endi. Lekin sifati zo'r. Ikkalasi ham bo'ladigan, boqsa bo'ladigan buqalar ekan. 80 qilyapti. O'ta boshqachalardan kelsa, qarang. Bo'yinlarni qarang. 80 million yo'q ekan, shu ikkovi bermayapti. Ochidan o'libdi. Necha pul aka bular? Sifatini qarang. Ishqovostilikka tashlab qo'yadigan ekan, lekin bor. Uch bosh. Necha puldan? 62 millionga berganimiz yo'q, 62 mingdan taroziga ham berganmiz. 62 mingdan taroziga savdo qilyapti. Ha, 62 million oyog'iga savdo qilyapti. 62 million oyog'iga. 1 tonna atrofida ekanda mollar, ha? Sotib ekan atrofida. Degasizmi? Hozir 62 millionga berilmayapti ekan, 62 dan taroziga ham berilmayapti ekan. Mana shu Otabek akamizda mollar ekan. Boqqan otasiga rahmat. Shunchalik qilishdi, o'zi bo'lmaydi bu, ha?
Buni sizdanmi aka nargisi? Nechi pul qilyaptimi? 26 so'rayapti. Boqmaroq ekan bu, ha. Nechi pul baho aytyapsiz? 30 kami bor. O'suvchan ekan hali. 1 yoshdan oshdimi? 11 oylik buzoqcha bu, boshqacha sort ekan qarang. Holatlari zo'r, bo'ylari anolar bilan teng. 120 pili so'rasalar, nomer aytib yuboring aka. Ha? Nomeringizni aytib yuboring. 91lik 324 31 47 aloqaga chiqaverasizlar. Qancha bo'ldi bu? 20 million 500? Zo'r, 20 million 500 ming so'm. Barakasini bersin. Bo'ylari 120 atrofida. Boshqacha ekan, kallalari ham juda. 20 million 500 ming so'mga baraka bo'libdi. Oldilari ham baquvvat ekan, qaranglar, rosa boqiy degan. Barakasini bersin. Zo'r, 20 million 500 so'm. Bugungi aftonamiz Farg'ona viloyati Qirg'oq tumanini Hayit qishlog'ida 1965-yilda tug'ilgan. Ha? Buni 20 million so'rayapti. 20 million so'm so'rayapti ekan mana. Qiyatdi moli. Bo'yi vaqti bo'ydor va 125 130 atrofida 20 million so'm so'rayapti. Sog'ligi yaxshimi aka? Yeb ichari beqizo. Yemagan ekan, o'tda yurgan ekan faqat. Faqat o't bilan yurgan ekan, qaranglar. 20 million 500 so'rayapti. Necha pul baho aytyapsiz? 22 baho aytilyapti. Tengdoshlardan ko'ra kelayotgan iftor sadaqamiz Boqaman desalar lekin yaxshi narsa. Bo'yi vaqti bo'y basti baland. sadaqangiz boshimizga Nomer aytamizmi? Nomer qo'yamizmi? 94lik 396 28 18 aloqaga chiqaverasizlar. Holatlari yaxshi. sadaqamiz Ozgina qarorsiz ekan, lekin yemishiga bir hafta garantiya bor, ha? Bir hafta yemishiga garantiya bor, aloqaga chiqaverasizlar. Olsalaring, lekin baraka topiydigan bor. Zo'r o'zgaradi. Boqmalar ham rosa kiribdi bugun. Halimjon aka, qanday? Ishlar bo'lyapti? Instagramga tashlamagan. Voy, nech puldan? 4 million so'mdan kami bor. Voy, ikkalasimi? 24 dan kami bor. Orqalari boshqa korobka ekan ham. Nech puldan so'rayapti? 21 million 500 dan so'rayapti ekan. Berilgani yo'q ekan. Bo'ylari 120 atrofidagi rosa boqiy degan, to'qol ekan ikkalasi ham, qaranglar. Suyaklari butun. 21 million 500 dan so'rayapti. 24 million baho aytilyapti. Berilgani yo'q. Sekin tepaga chiqib turamiz endi. Oldingizmi buni? Shunchaki baylab qo'yilyapti. Sho'x ekan lekin. Sekin tepaga chiqib turamiz endi. Semizlar ham yaxshigina kiribdi lekin bugun. Qaranglar, hatto. Bular nech bilan so'rayapti aka? 55 so'rayapti, qaranglar. Holatlari yaxshi. 55 so'ralibdi, berilgani yo'q. Mana shu yerda qarang. Tiqilib qolibdi bu ham. Mana semizlar. Bu necha so'rayapti? 23 dan ozgina o'tib bering deyapti ekan. Rangini qarang, juda boshqacha ekan. Fonga qo'yadigan novos ekan, qarang. Zo'r, 23 dan ozgina o'tib bering deyapti, berilgani yo'q. Mana semizlar. Yo'q, qaranglar. Sizimiz qaysi masala qilyapsiz aka? Nechtasi? Mana 26,5 ha? 26,5. Bunisi 56,5 ikkitasi, ha? Jipi 56,5 ga. Ketdi. Yangi qishloqda qassobxonasiga ketyapti bular, so'yilgan. Semizlarda savdo ham yaxshi lekin. Bu necha pul bo'ldi aka? Sotildimi? Sotildimi aka bu? Necha pulga? 25,5 ga sotilibdi. Bo'lishdi endi. Boqiy degan. 25,5 ga. 32 million 600 ga. Bu ham yangi qishloq qassobxonasiga ketyapti. 32 million 600 ga baraka bo'ldi. Tirik vazni 550 kilodan oshish kerak lekin. Holati zo'r, chiroyli semirgan ekan. Yangi qishloq qo'sha Avaz aka
Alisher aka qassobxonasiga ketyapti hammasi. Go'sht narxi 120 ming so'm yangi qishloqda o'tirasizlar. Novos go'shtlari. Shu bilan videomizni o'z nihoyasiga yetkazgan bo'laverar ekan. Necha pul so'rayapti buni Jamshid aka? 28 so'rayapti. Qarang. 500 kiloga borib bormay qoladi. 480 kilo atrofida tirik vazni. 28 so'rayapti ekan, berilgani yo'q. Videomizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Videoga like bosmaganlar like bos, kanalga obuna bo'lganlar obuna bo'lib, rahmat hammalarga, hammaning chorvalariga. Alloh baraka bersin.